Zilolaxon, yaqinlaringizdan, oila a'zolaringizdan kimnidir chaqirish iloji bormi? Nimaga? Ular bilan jiddiy masalada gaplashib olishimiz kerak. Meni keksayib qolgan odam borlar. Boshqa hech kimim yo'q. Agar jiddiy gapingiz bo'lsa, o'zimga ayta qoling. Men 18 ga to'lganman. Bilasizmi, Zilolaxon, tahlil natijalarimiz biz kutgandan ancha yomon. Yurak qon tomirlaringizda tromblar bor. Bu nima degani? Bu shunaqa. Yurak xastaligining bir turi hisoblanadi. Agar siz ertaroq murojaat qilganingizda, balki biz tezda bu kasallikni davolagan bo'lardik. Biroq sal kechikdingmi degan xavotirdaman. Xullas, ahvol jiddiy. Qancha umrim qoldi? 3 hammasi xudodan. Lekin tahlil natijalarimizga ko'ra taxminan 6 oy. Singlim, endi siz tushkunlikka tushmang. Shunday jarrohlik amaliyotlari borki, samarali yakunlangan holatlarim ko'p bo'lgan. Hindistonlik hamkasblarimiz bilan muvaffaqiyatli yakunlagan operatsiyalarimiz ham bo'lgan, lekin oldindan bir nima deb bo'lmaydi. Ularning tajribasidan kelib chiqib, hindistonlik hamkasblarimiz bilan hamkorlik qilsak ham bo'ladi. Lekin masofa masalasi. Rahmat. Zilolaxon. Bekor o'ziga aytdimmi deymanda. Shunday yaxshi qizi. O'zi juda ham yosh ekan. Nima gap? Tinchlikmi? Nima deyishdi? Gapir. Meni 6 oy umrim qolganmish. Nima? Nimalar deyapsan? Qanaqa 6 oy? Qayerdan olib gapiryapti bu doktorlaring? O'zim gaplashib chiqaymi? Kerak emas, foydasi yo'q. Kasalim jiddiy ekan. Operatsiya qilsa ham umidgan deyishdi. Qanaqa operatsiya? Yuragimni operatsiya qildirish kerak ekan. Ha? Yuragingni? Biz o'qishga kirmoqchi edik.
to'y qilmoqchi edik. Hamma rejalarimiz barbod bo'lar ekanda. Bu yog'iga nima qilamiz? Operatsiya qildirasanmi? Pulni qayerdan olasan? Bilmadim. Operatsiyaga pulim ham, jur'atim ham yo'q. Mayli, siqilma. Men uydagilar bilan maslahatlashib ko'ray, biror yo'lni qilarmiz. Yur, ketamiz. Kasalxonani ko'rsam etim junjikadi. O'zi boyadan beri turibmiz. Yo'q, keta olmayman. Meni hali qiladigan ishlarim ko'p. Shoshayotgan joyim ham yo'q. Shoshilib, qayoqqa ham borardim. Mayli, unda o'zing yetib olarsan. Biror gap bo'lsa, qo'ng'iroq qilgin, xo'pmi? Xo'p, yaxshi yetib oling. Ali, sen yaxshi misan? Yaxshi, rahmat. Yaxshi keldingizmi? U bir narsa aytamizmi? Yo'q, men tez ketaman. Nega? Bilasizmi, Umid aka, dadam siz haqingizda juda yomon gaplar eshitibdilar. Nima bo'ldi, tinchlikmi? Dadamning aytishlaricha, sizning katta qarzingiz bor ekan. U bola qulog'igacha qarzga botib ketgan deb aytdilar. U bilan biring ikki bo'lmaydi dedilar. Shabna, meni gaplarimni yaxshilab eshitgin. To'g'ri, bundan 3-4 yil avval meni juda ham katta qarzlarim bor edi. Lekin hammasi o'tib ketdi. Menga raqobatchi firmalar meni ustimdan yozib yuborishgan, meni sindirmoqchi bo'lishgan. Lekin hech qaysi yepla olmadi. Mana oyoqqa turib ketdim. To'g'ri, qarzlarim bo'lgan, lekin hammasini yopganman. Hozir hammasi joyida. Dadang bilan ko'rishganimizda hammasini tushuntiraman, xo'p? Sen xavotir olma. Xavotir oladigan hech narsa yo'q, xo'p? Rostam. Rostam. Xo'p. Mayli, unda men bora qolay. O'tirsang bo'lardi, gaplashib o'tirardik. Yo'q, shoshib turgandim. Uyga borishim kerak. Bo'pti, yaxshi bor. Jin ursin. Qayoqdan paydo bo'ldi bunaqa tuhmatlar endi? Kim men haqimda bunaqa noto'g'ri ma'lumot tarqatyapti? Hali tagiga yetaman. Thank you.
Operatsiya natijalaridan xavotir olmang. Hammasi yaxshi bo'ladi. Jahon tajribasida har xil holatlar kuzatilgan. Bilasizmi, umuman umid 0% bo'lgan taqdirda ham bemor tuzalib ketgan holatlar bo'lgan. Siz unga nisbatan yoshsiz. Organizmingiz yosh va baquvvat. Shuning uchun bizga ishoning. Operatsiya muvaffaqiyatli o'tadi, xudo xohlasa. Necha foiz kafolat bera olasiz? Bilasizmi, men doktorman. Sizga yolg'on gapira olmayman. 30-40% kafolat beraman. Singlim, siz operatsiyaga tayyorlaning. Umuman siqilish mumkin emas sizga. Keragi yo'q hech qanaqa operatsiyani. Nimaga? Shabnam. O'tgan safar gapirgan gaplaring miyamga mixday sanchilyapti. Nahotki otang hali ham men haqimda shunaqa fikrda bo'lsa, bo'lishi mumkin emas. Ey. Otangga borib aytib qo'ygan. Men unaqa bo'la olmasman. To'g'risini aytsam, men ham o'zimga kela olmayapman. Uyimdagilar hammasi sizga teskari bo'lib qolishgan. Ayniqsa oyim. Kechada deng. Bu safar oying. Qachon tugaydi Shabnam? Men ham nima qilay? Ular shunaqa fikrda bo'lishyapti siz haqingizda. Men ham siz bilan birga bo'lishni xohlayman, lekin uyimdagilar qarshilik qilishsa ularni yuziga oyoq qo'yib qanday ketaman? O'zingiz o'sha kuni dadam bilan gaplashdingizmi? Oyim aytdilar, mahalladan surishtirib so'rab ko'rdim dedilar. U bolani hali ham qarzi bor deydilar. Yo'q. Shabnam, men o'zimni butunlay tiklab olganman. Menga yordam bergan, men charchadim. Bunaqa da ertaga oilamiz ham, ro'zg'orimiz ham chiroyli ketmaydi. Yo'q. Bunaqa davom etmaslik kerak. Men charchadim, hammasidan charchadim. Otangdan ham, onangdan ham men toqatim qolmadi, iltimos sendan. Xo'p, men ketdim, ishlarim bor. Qaylardasan, sog'inchlar o'qdir. Ayamayin sanchadi yurak. Dardim ko'pdir, davosi yo'qdir. Endi ko'ngil bermayman devdim. Gapir yurak, nimaga sevdim? Yosh jonimni g'amlarga berdim, dardim ko'pdir, davosi yo'qdir. Dardingni ayt deydi do'stlarim. Tinmay g'amim yeydi do'stlarim. Dilim yig'lar, kulmas ko'zlarim. Dardim ko'pdir, davosi yo'qdir. Buncha tordir umr yo'llari. Bo'g'ar meni hijron qo'llari, to'xtagandek soat millari. Dardim ko'pdir, davosi yo'qdir. Axtaraman jonimga darmon. Nahot menga visoling armon. Qachon baxtga yetaman, qachon? Dardim ko'pdir, davosi yo'qdir. Ko'zimda yosh, shomu saharda izing izlay qaysi shahardan qolding shirin xotiralarda.
dardım ko'pdir. Davosi yo'qdir. Shabla. Hayotimizni yolg'on bilan boshlashni xohlamayman. Sen bilan umrimiz oxirigacha hamma narsani birgalikda Xudo xohlasa hamma sinovlarni birgalikda yengishni niyat qilganman. Lekin men senga hammasini to'g'risini aytishim kerak. Oxirgi safar gaplashganimizdan beri xayollarim joyda emas. To'yimiz yaqin, uni ustiga sen bilib qo'yishing kerak bo'lgan narsani aytmoqchi edim. Xo'p, qo'shmaykin. Meni firmamni juda ham katta dushmanchilik qilib, 5 ta 6 ta guruhlar yo'q qilishdi. Qamalib ketmasligi uchun hamma narsamni sotdim. Shabnam. 3 ta mashinam, uyim. Hammasini. Uyingizni ham sotdingizmi? Ha, uyimni ham sotganman. Hozir yashayotgan uyim tog'am uyi. Ijarada yashayman. To'g'risi. Menga ishon. Oxirgi 6 oydagi ishlarim juda ham yaxshi. Borgan sari yuqorilab ketyapmiz. Bizga rahbariyatning umidi juda ham katta. Men yana o'z guruhimni to'plab juda ham katta loyihalarga qo'l uryapman. Faqat menga seni ishonching kerak. Sendan iltimos. Shabnam, menga ishonishingni xohlayman. Menga qara. Meni yaxshi ko'rasanmi? Meni yaxshi ko'rasanmi? Ha, yaxshi ko'raman. Sen menga ishonishing kerak. Agar sen ishonsang, men hammasini yana yeplayman. Avvalgidan ham zo'r bo'lib ketaman. Sendan iltimos. Bu kitobiy gaplar emas. Bu shunchaki qo'yningni puch yong'oqqa to'ldirish emas. Sendan iltimos. Ota-onangga ham tushuntir. Erkak kishi hech qachon yonidagi suyanchig'i bo'lgan insonni aldamasligi kerak deb o'ylayman. Shuning uchun bor gap shu. Bundan keyin men haqimda qanaqa fikrga borasan, qanaqa xulosaga kelasan, to'ydan keyin mendan xafa bo'lib qolmasligi uchun hammasini aytdim. Oldindan hammasini to'g'risini aytganingiz uchun sizga rahmat. Rahmat, boringa shukr. Hayot zahrin ichaman deb o'ylamovdim. Baxtlarimdan kechaman deb o'ylamovdim. Hech xayolga kelmagandi qaro kunlar. Shu ahvolga tushaman deb o'ylamovdim. O'ylamovdim. Yarim yo'lda yiqilishni. Shifokor der, kamaytiring siqilishni. Istamayman tiriklayin ko'milishni. Shu ahvolga tushaman deb o'ylamovdim. Tog'day og'ir, yukdan og'rir yelkalarim. Nohaqlikdan yarim jonim tilkaladim. Nega bilmay kul ostidan cho'x kavladim. Shu ahvolga tushaman deb o'ylamovdim. Gapirsangiz-chi, boyadan beri qarab turibman. Biror gap bo'ldimi? Haligi Zilola men. Siz? Senga. Menga? Nima desam ekan? Bunaqada qo'shimcha darsga kech qolaman-ku. O'zi quyosh botguncha gapingizni tugatishga ulgurasizmi? Zerikib ketdim. Zilola, bilasanmi? Aytmasangiz qayerdan bilaman? Gapiring. Gapimni bo'lmay tursang aytaman. Xo'p. Bilasanmi? Xullas. Ota-onam bilan sen haqingda gaplashdim. Hammasini tushuntirdim. Senga uylana olmas ekanman. Meni kechir Zilola. Faqat to'g'ri tushun. Seni yaxshi ko'raman, lekin meni boshqa bir qizga uylantirishmoqchi. Sog'lom qizgami? Nega unaqa deysan? Noto'g'ri tushunmagin, faqat iltimos.
Tushunaman. To'g'ri qilasiz. O'zingizga munosib yo'l uchrasin. Qarg'a aytganim yo'q. Dunyo qarashingiz nazarda tutdim. Sadoqatingiz emas. Shabnam. Bilasan. Yaqinda uy olmoqchiman. To'yning xarajatlari juda ham katta. Shuning uchun ozgina sal kichikroq qilib o'tkazib yuborsak, nima deysan? Yo'q deyman. Kichikroq to'ymish. Yaqinda dugonam turmushga chiqdi. 500 kişi geldi to'yga. Shunda ham biz gap topib o'tirdik. Siz esa kichkinaroq to'y deysiz. Shabnam, meni eshitgin. Biz uchun birinchi o'rinda baxtimiz, to'y emas. Juda ham chiroyli uy ko'rib qo'ydim. Bo'lib-bo'lib to'lishga gaplashdim. Ertaga endi gap-so'zlar kerakmi bizga? Uy yo'q ekan, qarzi bor ekan degan. Umid aka, baxtli kunlar to'ydan boshlanadi. To'yimizni o'zidan shunaqa qiziqnali qilsangiz, ertaga bilmadim nima bo'ladi. Menga qara, sen uchun birinchi o'rinda baxtmi yoki to'ymi? Ey. Shabnam, men seni juda ham yaxshi ko'raman. Sensiz hayotimni tasavvur ham qila olmayman. Menga qara. Ko'zlaringga qara. Meni yaxshi ko'rasanmi? Men seni juda ham yaxshi ko'raman. Xo'p, yaxshi ko'raman. Nega siz hozirdan bunaqa qilyapsiz? Meni orzu niyatlarimni amalga oshirmaysizmi? Erkak kishi o'zini sevgan ayolini orzu niyatlarini amalga oshirish uchun hamma narsaga tayyor bo'lishi kerak. Men hamma narsaga tayyorman. Baxtimiz uchun, muhabbatimiz uchun. Lekin bu degani hamma yiqqaningni bir kunlik to'yda sochib olishing kerak degani emas. Meni to'g'ri tushunishga harakat qilgin. Qalbimni yaralamagin, iltimos sendan, Shabnam. Sen menga juda ham keraksan. Bo'ldi endi. Tushunarli. Demak, hozirdan shunaqa ekan. Dang'illama uy, mashinalar haqida gapirmasa ham bo'lar. Sabr qilsang, hammasi bo'ladi, iltimos sendan. Qayta bu mavzu haqida og'iz ochmaylik. Men sen haqingda noto'g'ri xayolga borishim mumkin. Men seni juda ham hurmat qilaman, yaxshi ko'raman. Kecha kunduz ishlayapman sen uchun. Boshqa kim uchun? Ota-onam bo'lmasa hech kimim yo'q meni. Iltimos, menga yordam bergin, meni tushunishga harakat qilgin. Bir-birimizni tushunmasak, ertaga qiynalamiz. Nimaga nuqul men tushunaman, Umid aka? Iltimos sendan. Bir kuniga 50 ming so'm, 100 ming so'm pulimiz yig'ib, mashina olib, mebel olib, mana shunaqa qilib yashashga harakat qilishimiz kerak. Bo'ldi endi. Ota-onangni bag'ridagi davrlaringni unutgin. Biz ham peshonamizga yozilgan bo'lsa, sekin-sekin bo'ladi, tushundingmi? Lekin ungacha 2-3 yil kerak. O'zimni yana tiklab olishim kerak. O'lging kelganmi? Yo joningdan to'yganmisan? Men bola chaqam bor. Yo'q. Juda ham yashagim kelyapti. Yashagim kelyapti. Umid aka, siz bilan gaplashib olishimiz kerak. Xo'p. Faqat bu gapni sizga qanday tushuntirishni bilmayapman. Nima gap tushlaymi? Bu gapni aytishimdan oldin ko'p o'yladim. Lekin biz birga bo'la olmaymiz. Qanaqasiga Shabnam, nima bo'ldi? Meni qiynamang. Tushuning. Ota-onamni rayiga qarshi chiqa olmayman. Men o'ylab-o'ylab shu qarorga keldim. Qanday qilib bu gaplarni menga aytyapsan? Sen uchun bu gaplarni menga aytish shunchalik osonmi? Meni tushuning, menga ham oson emas. Lekin majburman. Shabnam. Har bitta gapingni o'ylab gapirgin. Sen hazillashyapsanmi? Shunday rishta qanaqa qilib uzilib ketishi mumkin? Sen
tasavvur qila olasanmi boshqa odam bilan? Keyinchalik baxtli bo'lib keta olasanmi? Men boshqa odam bilan yashashimni sen tasavvur qila olasanmi? Ehtimolsiz siz turlarni o'tkazish qiyin bo'lar. Lekin siz bilan baxtli kunlarimni o'tkaza olmasligim aniq. Ota-onam bunga yo'l qo'ymaydi. Yo'q. Yo'q, Shabnam, sen bunday qila olmaysan. Sen hech qachon bunday qila olmaysan. Men seni bilaman. Sen hozir onangni, otangni gaplarini yodlab menga gapiryapsan. Lekin iching boshqa narsani gapiryapti. Sen hech qachon meni tashlab keta olmaysan, Shabnam. Bu juda ham. Keling. Zamonaviy odamlardek hammasini hal qilaylik. Shu yerda tugata qolaylik. Men ko'p o'yladim. Menga ham oson tutmang. Shabnam, senga bir kuni yaratganiga ham bundan ham og'ir sinovni ravo ko'radi. Shuni unutma. Kechiring. Biz birga bo'la olmaymiz. Shabnam. Jinursan. Yana nima bo'ldi? Bo'lishi mumkin emas. Ishonish qiyin. Shunchaki tashladi ketdim. Shunchaki osonmi? Yo'q. Bo'lishi mumkin emas. Otasi bilan onasi shunchalikka bordimi? Hali ko'ramiz, hayot hali oldinda. Hali bir kun kelib o'zing qaytib kelasan, hali ko'ramiz. Hammasi tushunarli. Vaqtida asl qiyofangni bilmagan ekanman-da. Endi hammasini boshidan boshlayman. Vaqt o'zi davolaydi. Hammasini davolaydi. Unaqa demang. Vaqt davolamaydi. Vaqt o'rgatadi. Lekin odamga alam qilar ekan. Men unga okeanni sovg'a qildim. U esa kimningdir ko'rmagini tanladi-ya. Ko'pincha baxtli lahzalar azobli xotiralar bo'lib eslanadi. Lekin sizda bularni unutishga ham hammasini boshdan boshlashga ham vaqtingiz yetadi. Har doim vaqtim yo'q deyuvchilar aslida hech narsa qilmaydilar. Umr mana shu suvga o'xshab oqib ketaverar ekanda. Harakatdan to'xtamaslik kerak ekan. Lekin afsuski meni rostdan ham vaqtim ham umidim ham yo'q. Aytgancha, meni ismim Umid. Lola. Xursandman. Zeriksam yoki siqilsam mana shu yerga kelaman. Men esa oxirgi payt har kuni shu yerdaman. Bekorchiman deng.
Hayotimda kutilmagan o'zgarishlar juda ko'p bo'ldi. Harakat qilishdi gul, orzu qilishga ham haqqim yo'qdi, his qilaman hozir. Qo'rqmasan, orzu ham harakat ham qilavering. Qarab turing, hali hammasi yaxshi bo'ladi. Yoki yaxshilikka bo'ladi. Aytishgan-ku, netay tabibimni o'zi ham bemor. Sizga o'rgatyapman-ku, lekin o'zimga ham yordam kerak. Aslida. Zilola. Nima uchun? Ko'zlaringda buncha umidsizlik, tushkunlik. Men senga umuman tushunmayapman. Bo'ldi-da, o'zingni qo'lga olgin. Hammada ham sinov bo'ladi, lekin sinovga dardga tez yengilish kerak emas. Sen hali ko'p yashaysan, bunga ishonaman. Seningcha sevgi nima? Sevgi. Ha. Sevgi bu og'ir kunda unga suyanish. Umid bilan sevish. Sevgi bu ishonch, hurmat, sadoqat. Sevgi bu ikki qalb bir-biri uchun yashash. Sevgi bu u bilan uchrashuv daqiqalarini sabrsizlik bilan kutish. Sevgi bu mehr, sog'inch. Sevgi bu uni hammadan asrab avaylash va alam yoningdagini his qilish. Sevgi bu uni baxtli qilish uchun yashash. Sevgi bu boricha yaxshi ko'rish. Sevgiga ta'rif bersam juda ham ko'p. Shunaqa. Sen sevgini shunaqa keng tasavvur qilasanmi? Yana kimdir menga o'xshab xuddi shunaqa tasavvur qilsa, balki uni sevib qolarman. Men o'shanaqa odamni taniyman. Kim ekan? U seni qarshingda o'tiribdi. Zilola. Ha. Hammasi yaxshi bo'ladi. Senga o'zim yaxshi ko'rgan she'rimni o'qib beraymi? Mayli. Kecha bag'rimda eding. Bugun olissan mana. Nechun yiroqlab ketding. Yana sog'indim. Yana. Yoringman deb suymana. Didorimga to'ymana. Kechirmayman deyman u. Yana sog'indim. Yana. Sir aytaman armonga. Sir aytaman armonga. Gul tutaman hijronga. Termulaman osmonga. Yana sog'indim. Yana. Mehrli. Mehrli. Ko'zlaringni. Sehrli so'zlaringni. Shirin nafaslaringni. Yana sog'indim yana. Yoringman deb suyman. Didorimga to'ymani. Kechirmayman deyman-ku. Yana sog'indim yana. Kecha bag'rimda eding. Bugun olissan mana. Nechun yiroqlab ketding. Yana sog'indim. Yana. Ba'zan eng olisdagi, eng yaqiningni sog'inib dunyolarga sig'may ketarkan odam. To'g'ri. Juda ham zo'r sher ekan. Men gerasi yo'qdi. Zilola. Meni gaplarimni yaxshilab eshit. Sendan iltimos. Meni tushunishga harakat qilgin.
Men kecha kechqurun men uxlay olmadim. Hammasini o'ylab chiqdim, Zilola. Seni hozirgi holatingga qarab tura olmayman. Men seni juda ham yaxshi ko'raman. Sensiz menga hayot umuman qiziq emas. Men senga uylanmoqchiman. Umid aka, sizning niyatingizni tushuntiribman. Axir tanishganimizga 3 kun bo'ldi. Hali bir-birimizni yaxshi bilmaymiz. To'g'ri. Bir-birimizni yaxshi bilmaymiz. Lekin Zilola, erta yoki indiniga baxt uyiga borib zaksdan o'tishimiz kerak. Men bir soniya bo'lsa ham seni yoningda bo'lishni xohlayapman. Meni to'g'ri tushun Zilola, iltimos, gaplarimni bo'lmagin. Otang bilan ham borib o'zim gaplashaman. Men bunday holatingga qarab tura olmayman. 20 kun bo'lsa ham odamga o'xshab yashashingni xohlayman. Umid aka, iltimos meni qiynamang. Men hali oila qurishga tayyor emasman. Bilasiz, yuragim kasal. Men sezib turibman. Sensiz menga hayot kerak emas. Menga ishon, hammasi yaxshi bo'ladi. Mana bu yerim sezib turibdi. Bo'ladi-yu. Kinolarda diagnoz noto'g'ri chiqadi. Balki umuman boshqacha bo'lishi mumkin. Sen umuman kasalga o'xshamaysan. Men bunga hech qachon ishona olmayman. Meni bunchalik qiynama. O'zingni ham qiynama. Hammasini unut. Odamlar bor. 30 yil, 40 yil bir uyda er-xotin bo'lib yashab, 20 kun odamda yasha olmaydi. Biz mana shu 20 kunni odamlardek baxtli yashashga, hammadan yaxshi bo'lishga harakat qilib, bag'ishlaylik iltimos sendan. Yo'q demagin. Rahmatni 20 yil, 30 yildan keyin ham aytishga ulgurasan. Tushundingmi? Hammasini esingdan chiqar. Miyangdagi hamma yomon narsalarni chiqarib tashla. Lichenyalar, dorilar bo'ldi. Men seni ko'zlaringda hech qanaqa dard, hech qanaqa kasallik, hech qanaqa so'nib borayotgan odamni ko'rmayapman. Men seni ko'zlaringda kelajakni ko'ryapman. Tushundingmi? Hammasi yaxshi bo'ladi. Menga ishon. Rahmat. Ertan o'zida dadang bilan borib gaplashaman. Uchratdim-u shu ondan boshlab shirin xayol ichra yuraman. Yuragimni ketsang ham g'ashlab yana seni sevaveraman. Boyimga tashlasang xazonlar seni deb yo'liqsa to'zonlar yo'limga sochsang ham gumonlar yana seni sevaveraman. Atrofingni o'rayveraman. Dil rozlaring so'rayveraman. O'zimni ham o'ylamay faqat yana seni sevaveraman. So'zlarimga tushunmasang ham, muhabbatga ishonmasang ham, yonishlaring yolg'on desang ham yana seni sevaveraman. Yaqinroq kel. Suyganim meni. Yana buncha o'ylaysan meni. Bag'ringni och. Visol fasliga eshigingda poylar ishq seni. Aslida ishq yuragingdadir. Har bir nafas tilagingdadir. Qancha go'zallar ko'rib axir yana seni sevaveraman. Mendan uzoqlashishga harakat qilmagin. Uzoqlashganing sayin men yana qayta battar senga yaqinlashaveraman, tushundingmi? Sevgining shunday qonuni bor. Birini tanla va boshqasiga hech qachon qayrilma. Har bir qiz bolaligidan orzu qiladigan narsa bu. Oppoq libos kiyib kelinchak bo'lishdir. Sovib qolgan choy. Sovib qolgan ovqatga chidash mumkin. Lekin sovuq qarashlar. Sovuq munosabatlarga hech qachon chidab bo'lmas ekan. Bilasmi?
Meni eng yaqin do'stim bu ko'zgu. Chunki u yig'layotganimda hech qachon kulmaydi. Og'riqni sevgi emas. Seva olmaydigan insonlar olib keladi. Tunni uchta sherik bilan o'tkazaman. Yolg'izlik. Sukunat. Va musiqa. Chiroyli insonlarni ko'rganingda sevimli insoningni unutma. Ko'nglimni, ko'nglingizga aytadigan so'zim bor. Eshitmoqqa butun umringizni berasizmi? Beraman. Meni navbatdagi xatoyim yoki baxtim qaysi biri bo'lishi mumkin? Men tushunmayapman. Shuni menga tushuntirib bergin. Baxtlilikning belgilaridan biri uni isbotlashga urinmaslik. Agar mendan so'rasangiz, chiroyni tanlaysanmi yoki baxtni tanlaysanmi desangiz, men chiroyli baxtni tanlagan bo'lardim. Men hech qachon ayolimni mendan qo'rqadigan emas. Aksincha, qo'rqqanda menga suyanadigan qilib tarbiyalayman. Qizlar to'ydan keyin o'zlariga qarashni unutishlari mumkin. Ammo turmush o'rtoqlariga qarab doim kuzatib yuradi. Bilasan, hech qachon to'ydan keyin seni xafa holatingda uxlashga yo'l qo'ymaydigan insonni sev. Birinchi uchrashgan kunlarimiz hamon esimda. Uyga keta yotib, faqat uni sevib qolmaydi deb o'ylaganlarim. Ammo o'shanda yuragimga ham, xayollarimga ham kirib bo'lgan edingiz. Kimdir menga sen qaraganday qaraganmi bilmayman. Ammo men hech kimga senga qaraganchalik qaramaganman. Yaxshi ayol bo'lib tug'ilmaydilar. Yaxshi ayolga aylanadilar. Albatta, yaxshi erkakni oldida. Menga boqqan minglab o'tli nigohlardan kechdim. Qur'onga ko'z tikkan nurli ko'zlaring sabab. Hamma ham seva oladi. Ammo uni kamdan kam qabullar saqlab qoladi. Meni to'g'ri tushun. Ba'zida qo'yib yuborishga to'g'ri keladi. Uni tushunib bilish kerak. O'shanda baxt keladi, men qiynalib ketdim. Seni sevaman degan so'z ba'zida har xil eshitiladi. To'g'ri kiyingin. Kalta yoki tor kiyma. Hech qayerga bormaysan. Uyga borishing bilan qo'ng'iroq qil. U ham sevgi. Tushundingmi? Nima qildiysan, menga ishonishingni xohlayman. Shuni unutma. Umringdan bir kun qolsa ham, umringdan bir soat qolsa ham, umringdan bir daqiqa qolsa ham, umringdan bir soniya qolsa ham, sening yoningdan bir qadam ham jilmayman. Boshqa odam haqida, boshqa inson haqida o'ylab ko'rishni ham istamayman, to'g'ri tushun. Menda avval bunaqa bo'lmagan. Hech qachon bu darajada sevib qolmaganman. Men ortiq qiynalishingni, meni qiynashingni xohlamayman. Odam o'lishini bilib turib yashash qanchalik og'irligini bilasizmi? Bu haqida o'ylamaslik kerak. Umuman o'ylamaslik kerak. Men bunga ishonmayman. Sen uchun yuragimni beraman. Men seni olib qolaman, tushundingmi?
Menga boshqa narsa kerak emas, iltimos. Azob haqida boshqa o'ylama. Men yoningdaman, xo'p? Men uchun. Seni qiynalishingni xohlamayman. Men bunga hech qachon ishonmayman. Seni ishonishingni xohlayman. Soyaga o'xshashadi. Ularga na suyanib bo'ladi, na ishonib. Hayotimda shunaqa insonlar uchradi. Shuning uchun hammasidan shubhalanadigan, qo'rqadigan bo'lib qolganman. Hattoki endi siz bilan tanishgan bo'lsam ham, baribir ichimda kuchli o'ylov ertaga nima bo'larkan degan shubha bor. Bir soniya bo'lsa ham baxtli yashashim kerak. Baxtli yasharmikanman? Ertaga nima bo'lishini bilmaymiz. Bizning ishimiz bugun baxtli bo'lish. Men seni to'g'ri tushunib turman, Zilola. Chin sevgi bo'lsa bas. Birinchimi, ikkinchimi muhim emas. Muhimi, tanlaganing sendagi go'zallikni emas, baxtni ko'ra olsin. Bilasanmi? Menga nisbatan, sevgimizga nisbatan ichingda, qalbingda bir soniya bo'lsa ham shubha gumon bo'lishini istamayman. Bilasanmi? Muhimi, zarracha shubha bo'lmasin. Men har doim yoningdaman. To'g'ri tushun. Biz hozir sinovli yo'ldamiz.
juda ham katta sinovli yo'ldamiz. Sevgan odam hech qachon yarim yo'lda tashlab ketishni hech qachon xohlamaydi. Agar rostdan sevsa, sen yoningdan bir soniya ham jilmaydi. Sen faqat yuragingga ishon, yuragingga quloq sol. Men har doim yoningdaman. Qo'lingni ber. Mana shu qo'llaringni hech qachon umrim oxirigacha seni hech qachon qo'llaringni qo'yib yubormayman. Shunaqa insonlar borki, umrini oxirigacha bir soniya bo'lsa ham baxt nimaligini his qilmay o'tadi. Lekin bir necha kunlarimiz bo'lsa ham oldimizda biz baxt nimaligini his qila olamiz. Bundan ortiq narsa yo'q. Tushundingmi? Men seni shunaqa baxtli qilayki, dunyodagi hech qaysi bir qiz ko'rmagan baxtni sen ko'rgin va shunga ulgurgin va bu dunyodan ikkalamiz ham bearmon ketadigan darajadagi baxtni his qilaylik, xo'pmi? Yur endi, hech narsani o'ylama, hammasi zo'r bo'ladi, men yoningdaman, ketdik, yur. O, ana bu yerga qara. Qushlarni ko'rdingmi? Chiroyligini ko'rdingmi? O, ana bu yerga qara. Ko'rdingmi? Shunaqa. Mana bu har bir tongni, har bir quyoshni chiqishini birgalikda kutib olish degani. Ha. Shunaqa. Hayot qizig'i kutilmagan ishlar bo'lib ketadi. Kim o'ylabdi deysan, bundan 2 oy oldin sen bilan meni tanishimiz. Mana shu kunlar, mana shunday xotiralarga aylangan qancha uchrashuvlar, qancha hammasiga o'sha kungi baxtli tasodif sababchi. Tasodiflar tasodifdan bo'lmaydi. Voy, biram donosan ey. Bilasiz-ku. Siz ham qolishmaysiz. Men senga har doim aytaman-u. Bilaman. Yo, yaxshi bo'ladi. Yoki yaxshilikka bo'ladi. Topding. Hayotda hech qachon hech ham umidsizlikka tushmaslik kerak ekan. Har doim shunga ishonish kerak ekan. Yoki yaxshi bo'ladi. Yoki yaxshilikka bo'ladi. Yaxshilikka bo'ladi. Shuning uchun har doim kayfiyatni ko'tarib, hech narsani o'ylamaslik kerak. Xo'pmi? Men har doim yoningdaman. Xo'p. Hayotni qara, qanchalik chiroyli. Tasodiflarga to'la. Odam o'ylagan sari bu dunyoning go'zalliklarini oxiriga yeta olmaydi. Hammasi uchun rahmat senga. Sizga ham rahmat. Chinarli. Yur, o'zimizni har doim boradigan kafemizga boramizmi? Maza qilib kofe ichardik. Mayli. Yodimasdim. Yaxshimisan o'zing? Nima bo'ldi, tinchlikmi? Yaxshimisan? Zilola, meni qo'rqitma, Zilola, ko'zingni och, Zilola! Javlon, hozir siz yoningizga kelishimdan maqsad o'zimizni shaxsiy masalalarimiz. Men sizni qo'lingizda davolanayotgan bemoringiz
Zilola degan qiz o'shaning ishi bo'yicha keldi. Bu menga juda ham muhim. Bilasizmi, Umid aka? Hozirgi kunda Zilolaning ahvoli juda ham og'ir. Bundan tashqari uni operatsiya qilish uchun juda katta mablag' kerak bo'ladi. Hindistondan mutaxassislar chaqirish kerak bo'ladi. Tushunarli. Menga qarang, jonim. Nima qilish kerak bo'lsa, hammasini qilamiz. Nech pul topish kerak bo'lsa topamiz. Men bu sohani tushunmayman. Aloqaga chiqing. Hindistonga, Yevropaga, Amerikaga. Lekin donor topish kerakmi? Boshqasini qilish kerakmi? Men buni tushunmayman. Buni siz juda ham yaxshi tushunasiz, iltimos sizdan. Bu masalani birinchi tomoni, lekin masalani asosiy tomoni bor. Zilolaning o'zi operatsiya bo'lishni xohlamayapti. Biz unga qancha aytdik, tushuntirdik. Bilmadim, yoshlik qilyaptimi? Umuman xohlamayapti, yashashga qiziqishi yo'q. Go'yoki 70-80 ga kirib qolgan insondek tutyapti o'zini. Uni yoshida juda ham hayotga qiziqib yashaydi insonlar. U bo'lsa hech narsaga qiziqishi yo'q. Buni to'g'ri tushunish kerak. Qali yosh, miyasida bunaqa narsa bo'lmagan. O'zini qo'lga olish uchun yordam berishimiz kerak. Javlon, sizdan iltimos, sizning qo'lingizdan keladi. Nima qilib bo'lsa ham, zudlik bilan bu qizni davolatmasak bo'lmaydi. Javlon, sizga ishondim. Men unga uylanmoqchiman. Xo'p, Umid aka, men qo'ldan kelgancha harakat qilaman. Mayli, sog' bo'ling. Sog' bo'ling. Qancha umrim qoldi? Hozir bu qizni davolatmasak bo'lmaydi, Javlon. Sizga ishondim. Men bu qizga uylanmoqchiman. Keragi yo'q hech qanaqa operatsiya. Nimaga? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Sobir aka, siz bo'lasizmi? Ha, men bo'laman. Lekin sizni tanimayroq turibman. Sobir aka, eshitaman. Men ismim Umid. Xo'p, Umidjon. Siz bilan bir nozikroq masalada gaplashmoqchi edim. Qulog'im sizda. Aytavering.
Agar yordamim tegsa bajonidir. Sobir aka. To'g'ri. Hozir bu gaplarni aytishni mavridi emas. Lekin men qiz Zilolaga uylanmoqchiman. Dabdurustdan kelib bunday deyapsiz. Qiziq bo'ldi-yu. Bizlar qiz Zilola bilan bir-birimiz yoqtirib qoldik. Men ota-onasiz o'sganman. Yetimlikda katta bo'lganman. Umuman qarindoshlarim yo'q. Zilolani ham sizdan boshqa hech kim yo'q ekan. Shuning uchun siz bilan gaplashgani keldim. Agar qizimga meni gaplarimni aytmayman desangiz, sizga ochig'ini aytaman. Sir saqlash qo'limdan keladi. Qizim og'ir xastalikka chalingan. Bir oymi, bir yilmi, qancha umri qolganini bilmayman. Qizimning yuragi kasal. Lekin qizim bechora meni bexabar deb o'ylaydi. Yaqinda tasodifan bilib qoldim. Meni siqilmasin deb mendan bekitib yuribdi u. Bolam, siz ham yoshsiz. Umringizni uval qilmang. O'zingizga munosibini qidiring, bolam. Sobir aka. Mening ham hamma narsadan xabarim bor. Men doktor bilan hammasini gaplashdim. Demak, bilib turib bu yerga kelibsiz-da. Ha. Men Zilolaga uylanaman. Qarorim qat'iy. Unga oila qurish ham mumkin emas. Tushuning. U hali yosh. Bitta qizim. Hammasini bilib turib keldingizmi? Sobir aka, men Zilolaga uylanmoqchiman. Qarorim qat'iy. Menga qiziq emas, 20 kun yashaydimi, 10 kun yashaydimi, undan kamroqmi. Lekin mana shu kunlarni baxtli insonga o'xshab o'tkazsin. Iltimos, meni to'g'ri tushuning. Insonlarda yashab o'tishini xohlayman. Bir kun bo'lsa ham bir-birimiz tushunib yashashimizni xohlayman. Qisqa muddat bir-biriga baxt bera olsa, menimcha haqiqiy baxt shu bo'lsa kerak, Sobir aka. Men hammasini o'ylab ko'rdim. Men chidayman, oxirgacha boraman. O'g'lim, iltimos, keting. Sobir aka, meni to'g'ri tushuning. Men siz oldingizga shunchaki sizga dardlarimni aytish uchun kelganim yo'q. Men sizni dardingizga sherik bo'lish uchun kelganman. Men uni baxtli qilaman. Men bunga ishonaman. Oxirgi kunigacha, oxirgi soniyasigacha men yonida turaman. Menga ishoning. Qancha yashasa ham baxtli yashasin. Men yana kelaman. Mani yaxshi qoling aka. Mayli bolam. Yaxshi boring. Xo'p. Uxlamadingizmi dada? Qizim. Bugun Umid degan yigit keldi. Men unga yo'q deb aytdim. Siz nima deysiz dada? Jon qizim. Sen menga juda keraksan qizim. Seni hozirdan sog'inyapman.
کپ کت تخص بب قفسنا. بویید که اوز این چند ترپ خوب خوب ما. خوب بده چند ترمان. قورقمان قزم. سینه بیار بخویشتن قورقمان. ویام ازل بیرمسن. برم یه نقی نلعت کنم یتار. Sevgilim bu akşam vısal keçesi İkimiz zor kutken didar keçesi Kongüller uçraşken humor keçesi Ne gemayus sen ne gemayus Yanımda bulsan hem Yo yo g'isam kimasam yo'qotib qo'ygan dengisam tunlar boshimda nursam yulduzsam nega mayusam nega mayus jonim nega mayus Mokta bilmem qanday dard nega mayusam nega mayus jonim nega mayusam yorim nega mayusam Zilola. Siz nega bunday qilyapsiz, ha? Hech narsa qilayotganim yo'q. Bergan tavsiyalarimga amal qilmayapsiz. Axir aytgandim-ku, sizga siqilish mumkin emas. Ko'p siqilmang. Hayotni qadriga yeting deb. Siz bo'lsa aksini qilyapsiz. Dadangizga qo'ng'iroq qilib bildim. Biz bergan dorilarni ham ichmayapsiz. Zilola, doğru tushuning senim. Hayot insonga bir marta beriladigan ne'mat hisoblanadi. Siz shu ne'matni oyoq osti qilishga haqqingiz yo'q. O'zingizni qo'lga olib, hayotdan bahra olib yashashga harakat qiling. Sizga bitta savolim bor. Xo'sh, hayotda nima uchun yashaysiz? Oilam uchun, farzandlarim uchun yashayman. Menda o'sha oila ham, farzand ham yo'q. Menimcha bo'lmasa ham kerak.
niyatni yaxshi qilish kerak. Hali o'z sevgingizni uchratasiz, oila qurasiz, farzandlaringiz bo'ladi. Bilmadim. Menga unga vaqt bo'larmikan? Bilasizmi Zilola? To'g'ri. Siz yuragingiz xastadir. Lekin mana ertalab bir yigit uydan sog'-salomat chiqib ketib, avtohalokat tufayli bizning kasalxonamizda halok bo'ldi. Vafot etdi. Insonni qancha umri qolganini biz bila olmaymiz. Balki bu oxirgi kunimizdir. Balki ertani ko'rmasmiz. Bir soniyagina umringiz qolgan bo'lsa ham, bir kun umringiz qolgan bo'lsa ham mazmunli o'tkazishingiz kerak. Xo'p. Ketsam bo'ladimi? Bo'ladi. Rahmat. Zilola. Sen bilan bir masalada gaplashib olishimiz kerak. Xo'p, gapiring. Gap nimadaligini o'zing ham sezayotgan bo'lsang kerak-ku. Sen operatsiyaga rozi bo'lishing kerak. Men hammasidan xabarim bor. Men Javlon bilan gaplashdim. Zilola, sen operatsiyaga rozi bo'lishing kerak. Nima uchun bunchalik qaysarlik qilyapsan? Nima uchun, kimga kerak? Nimani o'zgartiradi Zilola? Imkonim yo'q. Qanaqasiga imkoning bo'lmasligi mumkin? Javlon aytyapti, juda ham ko'p yo'llari bor deyapti. Juda borsa pulga taqaladigan narsa ekan, kutadigan narsa yo'q. Rozilik bersang bo'ldi, men hammasiga tayyorman. O'zim donor bo'lib bo'lsa ham seni olib qolaman. Zilola, meni eshitgin. Sen umuman aytganimni qilmayapsan. Nima uchun kerak bunchalik qiynash? Nima uchun kerak bunchalik qiynalish? O'zimni daraxt shoxida qurib qolgan barikdek his qilayapman. Ayt, nimadan qo'rqyapsan? Sen nima, kurashmay turib taslim bo'lmoqchimisan? Bir marta yaralandim degani, senga aytsam, ikkinchi marta imkoni yo'q degani emas. Ikkinchi marta, ikkinchi imkoniyat balki undan ham yaxshiroq bo'lar. Ikkinchi marta, balki undan ham baxtliroq bo'larsan. Ikkinchi muhabbat balki haqiqiysidir. Sen shunga ishonishing kerak. Zilola, meni eshit. Meni ko'nglim sezib turibdi. Biz hammadan baxtli bo'lamiz. Lekin sen menga yordam bermayapsan. Sen menga yordam berishing kerak, Zilola. Sen meni tushunishga harakat qilgin. Operatsiyaga rozilik bergin. Xo'p. Siz uchun roziman. Rahmat senga. Dilfuz, o'rtojon. Nima qilishni bilmayapman. Qiynalib ketdim. Har kuni o'ylayverib siqilyapman. Tushunaman. Lekin sen bir qarorga kelgansan. O'sha qarorimdan afsuslanyapman. Ularsiz yashash qiyin bo'lyapti. Bir amallashing kerak. Chidashing kerak. Endi uni ortga qaytara olmaysan. Hech bo'lmaganda kechirim so'rayman. Hech bo'lmasa meni kechirarlar. Ular boshida men haqimda noto'g'ri fikrga borganlar. Ota-onangchi? Ota-onamni deb shundoq ham ulardan kechib bo'lganman.
Hozir esa bu qarorimdan afsuslanyapman. O'rtoq, sen borib kechirim so'raganing bilan hech narsa o'zgarmaydi. U uylanyapti axir. Bilaman. Hech bo'lmaganda men haqimda bo'lgan fikrlari o'zgaradi. Mayli, baxtli bo'lsinlar. Ular uchun xursandman. Ko'zingdan ko'rinib turibdi. Hech ham xursand emasliging. Maslahat ber. Qanday kechirim so'rasam bo'ladi? Men senga kechirim so'ramaslikni maslahat bergan bo'lardim. Yo'q, Dilfuz, tushunmayapsan. Bormasam bo'lmaydi. Tushunyapman. O'zingni yerga urib nima qilasan? Qiynalyapman. Boshida ularni dilini og'ritib keldim. Boraman, Dilfuz. Boraman. Kechirim so'rayman. Mayli, nima yandirdim? Ko'ngilga buyruq berib bo'lmaydi. Bardoshli bo'l. Hali hammasi yaxshi bo'ladi. Agar ular seni xafa qilsalar ham, dilingga ozor beradigan gap aytsalar ham, o'zingni qiynama, ko'lingga olma. Axir bir paytlar o'zing kechib ketgansan. Bilaman. Shu xatoimni to'g'rilash uchun ham boshimni egib ularni oldilariga boraman. Nima bo'lsa bo'ldi. Ularni chin yurakdan sevishimni bilishlarini xohlayman. Nega unaqa tikilib qarayapsiz? Senga qarab to'ymayapman. O'zingchi nimaga kulyapsan? Sizni ko'rsam, kulgim kelyapti. Nima, shunaqa kulgilimanmi? Siz menga kulishni o'rgatdingiz. Xursandchilikni baxsh etdingiz hayotimga. Shunaqa. Mana shu joyga kelsam, har doim eski xotiralarimiz. Birinchi ko'rishgan kunlarimizda ham mana shu yerda o'tirganimiz esimga kelaveradi. Bitta o'zim yolg'iz qolsam ham mana shu yerga keladigan bo'lib qolaman. Yengil tortaman shu yerda. Menga ham yoqadi. Menga ham bu yer juda ham yoqadi. Bilasanmi, inson hayotda baxtli bo'lish uchun ko'p narsa kerak emas ekan. Birinchi navbatda ishonch. Mehr. Undan keyin hech qachon yolg'on gapirmaslik. Eng asosiysi sen uchun jonini berishga tayyor odam borligi. Agar hayotingda shunaqa odam bo'lsa, dunyoni nariga chetiga bo'lsa ham ketishga tayyor bo'lib qolar ekansan odam. Dunyoni nariga chetiga ketishga ham tayyor bo'lib qolar ekansan. Har doim mana shunday kulib yurgan, xo'pmi? Xo'p. Thank you.
Dadamla gayet olmadım. Doğrusu cüretim yetmedi. Fakat doğru çünkü. Zilole, otan bilen borup uzun gepleşemen çünkü değil mi? Bu karındaşlarıyız. Nimada bo'ldi? Kasal kız uylanibdi. Siz buni otur tushunmaydi mi? Shularni o'ylamaysiz mi? Sen nima uchun meni do'stlarimni, yaqinlarimni o'ylaysan? Nima men ularni nimadir deb yaxshi yo yomon gapirish uchun uylanyapmanmi? Men seni baxtli qilish uchun uylanyapman. Umid aka, hali yoshsiz. Hali hayotingiz hammasi oldinda. Meni bor yo'g'i 20 kun umrim qoldimi yo'qmi bilmayman. Undan ko'ra umringiz oxirgacha boradigan insonga shu baxtli onlaringizni bag'ish. Yo'q, bo'lmaydi. Bo'ldi. Baxting haqida, sevging haqida, kelajaging haqida boshqa narsa haqida o'ylama. Zilola, sizni operatsiyangizga homiy topildim. Kim ekan? Shunaqa bitta tashkilot. Jalol aka, siz shunaqangi yaxshi insonsizki, hattoki yolg'on gapirish ham eplolmaysiz. Men uni taniymanmi? Taniysiz. Ayting kim? Afsus, ayta olmayman. O'zi iltimos qilgan. Mayli, unda men bora qolay. Mayli. U sizni juda ham sevadi. Menimcha siz ham unda ko'ngliz bor. Qayda? Aytgan nima sizga? Niyatni yaxshi qilish kerak deb. Oxirgi tahlil natijalaringiz juda ham yaxshi chiqdi. Rostdanmi? Ha. Bilasizmi, bu bizning sohamizda mo'jizaning o'zginasi. Tahlil natijalarini chet ellik hamkasblarimga ham jo'natgandim. Ular ham qoyil qolishdi. Ularni operatsiya uchun chaqirtirmoqchi edim. Lekin bu natijalardan kelib chiqadiki, qayta-qayta operatsiya qilishga hojat yo'q. Juda ham xursandman. Rahmat sizga. O'zingizda ham qandaydir o'zgarishlarni sezyapman. Men o'zi psixolog emasman, kardiologman. Lekin meni bir psixolog do'stim aytganda, nimada? Tuyg'ular inson organizmiga ta'sir o'tkazadi deb. Bu bilan nima demoqchisiz? Menimcha, kimnidir sevib qolgansiz-ov. Olib qo'yma xohlasangiz. Yo, rahmat, toza havo foyda. Ha, to'g'ri, bu ham sizga foydali. Mayli, xo'p, yaxshi yetib oling, rahmat, sog' bo'ling. Mayli, xayr. Dushanba kuni kutaman-a bo'lmasa. Xo'p, xudo xolisa. Yaxshi yetib oling, xo'p. Alo. Labay. Alo, Zilola. Qayerdasan? Ko'chada, sayr qilib yuribman. Yaxshi. 2 soatlik ishim bor. O'shani hal qilib, seni olib ketgani boraman, xo'p? Qayerga bormoqchimiz? Farqi yo'q. Qayerga desang boraveramiz. Bugun juda ham katta shartnomani imzoladim. Shunga yaxshi yangiligim bor. Juda ham kayfiyatim yaxshi. Senga ham yoqadi. Senga kelin ko'ylak tanlagani boramizmi? O'zimni mashinamda, shaxsiy mashinamda. Mayli, boramiz. Seni juda ham yaxshi ko'raman. Ishim bitishi bilan senga qo'ng'iroq qilaman, xo'p? Bo'pti. O'zingni ehtiyot qil. Xo'p, bo'ladi, yaxshi kelaveling. Bahor, meni tog'dan izlama. Cho'kib, botib qoldim to'shakka. Lola zorgul, bog'dan izlama.
yana yotib qoldim to'shakka. Go'zal ona yer bazimlari, qizg'aldoq zor qir bazimlari, gullaganda sher bazimlari. Seni kutib oldim to'shakda. Dardning yo'g'u bor qolmadi, dilning ortiq zori qolmadi, men ichmagan dori qolmadi. Yig'lashdan ham xordim to'shakda. Mart oyida yuz xazon rangmi? Yurak sezmas biror ohangni. Kechir bahor. Bemor singlingni. Senga ko'ngil yordim to'shakda. Derazamdan kelgan doyadek, nur izlagan mudroq soyadek, gurs yiqildim xuddi qoyadek, cho'kib botib qoldim to'shakka. Ko'zim ochsam shifoxonada boshim uzra hamma to'plangan. Qanday kelib qoldim bu yerga? Nima bo'ldi? Yashirmang mendan. Onam yig'lar. Ne bo'ldi bolam? Ovoz chiqmas, aylanmas tilim. Kutmagandim axir sevgilim. Yana yotib qoldim to'shakka. Yo'qlaydilar soatma soat. Yana yotib qoldingmi axat? Kutilmagan mehmonday bu dard. Bahor. Yana yetmay tilakka. Seni kutib oldim to'shakda. İnsan qancha yashashi emas. Qanday yashashi muhim. Baxt nimaligini his qilish uchun kimgadir bir umr kam. Kimgadir bir soniya ham yetarli. Hayotning har bir soniyasida baxtli yashashga intiling. Zero qancha umr ko'rishimiz noma'lum. Sevgi qalb gavharidir. O'sha qimmatbaho marvaridning qadriga yetmaydigan odamga berish xatodir. Hayotning har bir soniyasida baxtli yashashga intiling. Zero qancha umr ko'rishimiz noma'lum.